Yorug'dan men ko'zlarimni olib qochdim. Shu payt yuzimdan qisib ushlagan qo'l va quloqimga pichirlagan dovushdan telba bo'lib qolay dedim. Ular ketishdi sizni qidirishgani. Endi ikkalamiz yolg'izmiz opajon. Balki birinchi bo'lib o'tkir pichog'imdan bahramand bo'larsiz. Vaqtingiz, ular qaytib qolishi mumkin, deb chap quloqimni pichog'i bilan kesib yubordi. Qon otilib oqardi kesilgan joyidan. Men yo'q deb boshlarimni qimirlatardim. Og'rishdan emas, o'lishimdan qo'rqardim. Nazarimda uni ikkita tishlari uzun-uzun edi, xuddi vampirlarnikidek. U tillarini chiqarib, lablarini yalab, tishlab bo'ynimga qarardi. U menimcha bo'ynimdan tishlamoqchi edi deb o'ylashim bilan bo'ynimdan g'archillatib tishladi. Umrimda bunaqa og'riqni tatib ko'rmagandim. Holsizlanib qoldim. U bo'ynimdan qonimni simirib ichardi. Keyin og'zini bo'ynimdan oldi. Boshim aylanardi. Bundan keyingi og'riqli azoblarni o'ylashni o'zi qo'rqinchli edi. Bundan da battar og'riq go'sht ezadigan chopqi bilan oyoqlarimning barmoqlariga birin-ketin urganda boshlandi. U xoxolab kulardi. "Bo'ldi, o'ldir, azob berma" deb yalindim. Jonim azobda edi. Butun badanimdan olov chiqardi. O'limimga ham rozi edim. "Joning toshdanmi deyman? O'lmayapsan? Qizning yo'qolgan kecha esingdami? Hammang mazza qilib uxlab yotganding. O'sha kuni men yurganimni hech kim sezmadi. Qizing bag'ringa ekan. Uni olib chiqqanimni sen ham sezmading. Qizingni boshiga selofan kiydirib bug'ib o'ldirdim. Qizing juda ham yumshoqqina, qonlari shirin ekan" deb menga ishraydi. Qon og'zi bilan. Nafratim oshdi. "Xudoyim jazoingni bersin seni. Go'shtingni itlar yesin" deb baqirib, arqondan qo'llarimni chiqarmoqchi bo'lib, uni o'zim o'ldirmoqchi bo'ldim. Afsus, yechila olmadim. "O it, emgan maraz, to'xta!" kimdir kelinimizni orqasidan jahl bilan o'dag'aylab gapirdi. Xudoga shukrlar qildim. Ko'zlarimdan duv-duv bo'lib yoshlar oqa boshladi. Bu mening akajonim edi. U ham shubhalangan ekan xotinidan. "Kelinimiz Zulayho, shundoq orqasiga o'girilib keting. Men hozir o'zimga javob bera olmayman. Sizni yaxshi ko'raman. Sizga biror kor hol bo'lishini xohlamayman. Men qon ichib turmasam kasal bo'lib qolaman" deb chiyillab baqirardi. Akam esa, "Sen hali qonun oldida javob berishing kerak. Meni oilamdan tashqari nechta insonlarning umriga zomin bo'lgansan" dedi. Zulayho mushukdek muloyim bo'lib akamni oldiga sekin yig'lab kechirim so'rab yaqinlasha boshladi. Shu payt uni chap qo'lida o'tkir uchli pichoqni ko'rib qoldim. "Aka, uning qo'lida pichog'i bor, ehtiyot bo'ling" deb yig'lab baqirdim. Ogohlantirdim. Zulayho akamga tashlandi. "Hiq" degan dovushdan Zulayho yerga yiqildi. "Ah" deb qornini ushlardi. Akam o'zini himoya qilaman deb Zulayxoni qo'lini qaytarib, pichoqni Zulayxoni qorniga bilmay tiqib qo'yibdi. Zulayxoning shu yerni o'zida joni uzildi. Akam sud qilindi va beayb deb ozod qilindi. Buni o'tib ketgan kunlarni eslasam, haligacha butun badanim seskanib ketadi va qizalog'im, onajonim uchun yum-yum qilib achchiq ko'z yosh to'kaman. Tamom.